Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Bugungi she'rimizni nomini "To'kibdi daraxtlar butkul bargini" deb nomladim. Daraxt shoxlarida qolmayin barg, aylandi bugun bari yalang'och. Hayotidan nolimay shukurda ular, bahor kelib uyg'onishiga ko'zlari yetar. Qochib go'zalligi boqsam uzoqdan, asab bo'layotgandek ular halitdan. Ular ham archaga qilishib havas, to'kkisi kelmas bargini. Qarang, qarg'alar ham xohlagan bulbul bo'lishni, inson ham hech istamas qarib qolishni. Hayot qonunidir bular barisi, oshiqmang, ko'z ochib yumguncha bahor ham kelar. Kelsa bahor yana kurtaklab, ko'm-ko'k libosingiz kiyarsiz yana, unutib uyquda o'tgan kunlarni, hayot davom qilishidan ogoh qilarsiz bizni.